Odamlarning dardini eshitish, ular bilan ochiq muloqotda bo'lish, og'irni yengil qilish fuqarolarning davlat va jamiyatga bo'lgan ishonchini mustahkamlashda muhim omil bo'lmoqda. Navoiy viloyatida hudud aholisi bilan bo'lib o'tgan ommaviy qabulda ham davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining xalq bilan muloqoti turli muammolarga o'z yechimini topishning samarali usul ekani yana bir bor o'z tasdig'ini topdi. Viloyatning barcha hududi aholisini qamrab olgan ommaviy qabullarda prezident administratsiyasi mas'ul xodimlar bilan birgalikda bosh prokuratura, oliy sud, ichki ishlar vazirligi, xotin-qizlar qo'mitasi kabi qariyb 20 ta vazirlik va qo'mitalar rahbarlari barcha masalada viloyat sektorlari va aholisiga yaqin ko'makdosh bo'lishdi. Har bir soha bo'yicha alohida shubalarda tashkil qilingan qabullar jarayonida viloyat aholisining dardu tashvishlari tinglanib, ularni o'ylantirayotgan muammolar hal qilindi. Rahbarlar mahallama-mahalla, uyma-uy yurib, eng uzoq qishloq o'g'illaridagi oddiy odamlar bilan birgalikda yashadi. Ularning eng birlamchi hayotiy masalalariga joyda yechim topdi. Zarafshon shahridagi 19-chi daha hududidagi Yulduz mahalla fuqarolar yig'indagi yangi mahallaga 3 yildan buyon aholi ko'chib kelib, yangi uylar qurib yashamoqda. Biroq mahallaning ichki yo'llari tuproq holda qolgan edi. Ommaviy qabullardagi murojaatlardan so'ng bu muammoga yechim topildi. O'nlab qudratli texnikalarda qum tosh olib kelinib, mahallaning changloy ko'chalarini toshli yo'lga aylantirishga kirishildi. Yangi mahalla aholisi mas'ullardan shu hududdagi yana bir muammo, ichimlik suvi masalasini hal qilishda amaliy yordam so'radi. O'rganishlardan so'ng bir kun ichida yarim kilometr suv o'rni qazilib, ichimlik suvining asosiy magistral quvurlari tortib berildi. Zarafshondagi yangi mahallaga ham obi hayot kirib keldi. Yana yo'l masalasiga qaytadigan bo'lsak, ommaviy qabullar o'tkazilgan 2 kun ichida viloyatning barcha hududidagi tuproq yo'llarini shag'allash ishlari jadallashib ketdi. Deylik, Karmona tumanidagi Bog'shamol mahallasida 7 kilometr tuproq yo'l bo'lib, 30 yildan beri qishda loy yu yozda chang bo'lib yotgan edi. Bu tuproq ko'chalarga ham nihoyat yo'l sohasi mas'ullarining qadami yetgach, Qarnob tog'lari bag'ridagi soydan yuqori sifatli tabiiy qum tosh qoplamasi keltirilib, tuproq ko'chalarini toshli yo'llarga aylantirishga kirishildi. Mutaxassislarning aytishicha, bu qum tosh qoplamasi bir yomg'iru qorni ko'rsa, betondek qattiq yo'lga aylanadi. Hademay bahor kelib, kunlar isishi bilan bu yo'llarga asfalt qoplamasi ham yotqiziladigan bo'ldi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati raisining o'rinbosari Karmona va Qiziltepa tumanlaridagi aholi muammolarini o'rgandi. Karmona tumani Shibzon mahallasidagi o'rganishlarda o'nlab xonadonlarda elektr ta'minoti barqaror emasligi aniqlandi. Shu joyning o'zida muammo hal qilinib, yuqori kuchlanishli bitta transformator punkti qurildi. Yarim kilometr elektr uzatish tarmoqlari yangilandi. Mavjudlari ta'mirlandi. 17 dona temir beton tayanchlari barpo etildi. Natijada bir kun ichida Shibzon mahallasidagi 360 dan ziyod iste'molchilar xonadonlaridagi elektr ta'minoti yaxshilandi. Viloyat aholisi uchun suyultirilgan gaz balonlari tashishga mo'ljallangan yangi zamonaviy avtomashina olib kelishi bilan eng chekka olis va cho'l hududlariga 3 baravar ko'p suyultirilgan gaz balonlari yetkazib berish imkoniyati paydo bo'ldi. Ommaviy qabullar o'tkazilgan 2 kun ichida 7800 donadan ziyod gaz balonlari 156 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Xususan, hudud gaz ta'minot mas'ullari Xatirchi tumani Qo'rg'oncha mahallasida bo'lib, aholini suyultirilgan gaz balonlari bilan barqaror ta'minlash borasidagi muammolarni o'rgandi. Shu kunning o'zida shu mahalla aholisi uchun 300 donadan ziyod gaz balonlari tarqatildi. Ommaviy qabullar bilan parallel ravishda jaziramani jazirama, izg'irini izg'irin demay, qum kecha mehnat qilayotgan cho'ponlar holidan xabar olindi. 44 yashar Abdumurod Kalabayev Uchquduq tumani Mingbuloq ovuldagi otarlardan birining bosh cho'poni. Otarda 53 bosh tuya, 1000 boshga yaqin qo'y ishga boqilmoqda. Shu hududga yondosh Shalxar ovuldagi 64 yashar bosh cho'pon Qambarali Akbarov 7 farzandi va 8 nevarasi bilan 1000 boshga yaqin chorvani parvarishlamoqda. Cho'ponlar xonadonlardagi bir piyola choy ustida ovullardagi hayot, muammolar, ularning yechimlari muhokama qilindi. O'rganishlar jarayonida Uchquduq tumani yaylovlaridagi mavjud 128 ta suv qudug'ining 53% texnik yaroqsiz holatda ekanligi aniqlandi. Shundan so'ng 2020 yilda maqsadli dasturlar doirasida Uchquduq yaylovlarida 5 ta yangi suv qudug'i qazish, 5 ta quduqni ta'mirlash ishlari bajariladigan bo'ldi. Shuningdek, chorva bilan shug'ullanayotgan qariyb 200 ta cho'pon oilasi uchun bittadan quyosh batareyasi sotib olishi uchun jami 2,5 milliard so'm imtiyozli kredit ajratiladigan bo'ldi. Prezidentimizning bir so'zi bor: niyati ulug' xalqning, ishida ulug', darajasi ulkan, kelajakda umri jarqin, zo'r bo'ladi degan. Sol so'zni o'ylastiraman men prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni. Aytuvimiz kerak, bastamasqa nega o'g'isni? Sol ulug'likni, niyati tuzlikni so'g'isning o'zi bastab berdi. Xalq yekbasdan so'ng ishni hozir biz bar vaqtda qo'llab-quvvatlovda ishning natijasini ko'rib yotirmiz. Xalqning turmushini yaxshilash uchun azamatlari, boshlari bar vaqtda tilim yo'q, kunda xalq bilan uchrashuv, kunda tushuntiruv,
Kunde koldan geçe jardim beru tek rahmet aytamiz. Navoiy viloyatidagi ijtimoiy soha obyektlari ko'mir bilan to'liq ta'minlangan bo'lsa-da, aholiga ko'mir yetkazib berish ishlari hali davom etayotir. 2 kunlik ommaviy qabullar jarayonida viloyat aholisi uchun qariyb 2,5 ming tonna yuqori sifatli ko'mir olib kelinib, arzon bahoda aholiga tarqatildi. Ko'mir omborlarida 4303 tonna ko'mir zaxirasi yaratildi. Shu kunlarda yana 13 vagonda 747 tonna ko'mir keltirilmoqda. Ommaviy qabullarda ko'mir masalasida murojaat qilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga ichki imkoniyatlar hisobidan bepul ko'mir yetkazib berilganligi yuzlab ko'ngli yarim insonlar xonadoniga ham qalbiga ham iliqlik olib kirdi. Umuman, Navoiy viloyatidagi ommaviy qabullarda aholini uylantirayotgan ko'plab masalalarga yechim topildi. Ommaviy qabullarda 712 nafar murojaatchining turli sohalar bo'yicha uylantirayotgan 717 ta murojaati ko'rib chiqildi. Ularning 290 tasi joyida hal qilindi. 161 ta murojaat egasiga huquqiy tushuntirish va maslahatlar berilgan bo'lsa, 266 ta murojaat yuzasidan aniq muddat va mas'ullar belgilanib, nazoratga olindi.